Ramazan, mübarek bir ay. Rahmet, bereketke bay. Ramazan, mübarek bir ay. Rahmet, bereketke bay. Müslümanның en güçlü kuralı duadır. Biz bugün bu güçsel qarlayotgan kural hakkında toxtalamiz. Allah Taala Sura Furqonda mundaq deydi: "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Aytqinki, agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Rabbim sizlarga nima deb ko'ngil bo'lsin? Duoning qanchalik muhim ekanligini bu oyatdagidek ro'shan ifodalab beradigan yana bir oyat bo'lmasi kerak. Hayotning ig'ir sinoqlariga duchor bo'lib, barliq eshiklar taqalgan, qo'limizdan keladigan barliq sabablar tugagan. Nima qilarimizni bilolmay, tamtirab o'zimizni chorasiz his qilganimizda qalb yorlarimizga malham, dardlarimizga darmon bo'lg'uchi bandalarga onaning o'z bolasiga mehribon bo'lganidan bakrak mehribon zotga yelanib yolurimiz. Xuddi amdil mengishni o'rgangan buvoq yiqilib tushgunida onasiga qarab yig'lig'iniga o'xshash. O zotga ishinib, uning shafqatiga talmurgancha qo'l uzatib, uningga dardimizni to'kimiz. Dunyodagi eng kuchliklardan bakrak kuchlik o zot bizni yo'laydi. Duoyimiz sababli bizga mehr shafqatli qo'lini sunadi. Biz dal shu vaqtda o'zimizning bu dunyoda yolg'iz emasligimizni, olamlarning parvardigorining bizga nima darding bor ey ojiz qo'lim? Seni buncha ular halsiratgan nima deb bizning dardimizni anglashga, tilganlarimizni berishga, bizni yo'lashga har vaqt hozir ekanligini his qilamiz. Buni his qilgan vaqtimiz bo'lsa, bizning bu dunyodagi barcha tashvishlarimiz yo'q bo'lgan, qalbimiz barcha maynatliklardan poklangan, iymon nuri bilan nurlangan bo'ladi. Alloh duo qilguvchi bandalarini yaxshi ko'radi. Duo qilguvchilarning qalbi pok, niyati sof bo'lsa, Alloh uning duolarini shaksiz ijobat qiladi. Bizning ixlosmanlik bilan qilgan duolarimiz qalbimizni poklaydigan eng yaxshi omildir. Chunki Alloh o qalblarimizning egisi emasmi? Shuning uchun payg'ambar alayhisalom mundaq duo qilatdi: Allohumma ati nufusana taqwaha va zakkiha anta khayru man zakkaha. Ey Alloh, ruhimga taqvolik ato qilgin, ruhimni poklab bergin. Sen eng yaxshi poklag'uchisan. Sen ruhimning egisi va valisisan. Duo qilish bizni Allohga texim yaqinlashtirdi. Chunki duo qilganlik bizning uningga muhtoj ekanligimizning, uning bizning yaratquchimiz, hammaga qodir ekanligini haqiqiy e'tirof qilganligimizning ifodasidir. Duo qilmaslik, Allohdan hojatlarini tilamaslik bo'lsa, Allah'ın g'azabiga duchor qiladi. Payg'ambar alayhisalom bir hadisida mundaq deydi: Alloh taolo uningdan hojatlarini so'rmagan odamga g'azab qiladi. Biz duoga qo'l ochganimizda Allah'ın ijobat qilishiga to'lib toshgan ishonch bilan chin qalbimizdan samimiy duo qilsaqla, Alloh bizning duolarimizni ijobat qiladi. Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: Sizlar duo qilsam duoyim ijobat bo'lmadi deb umidsizlanib qolmasanglar, duoyinglar cho'qim ijobat bo'ladi. İnsanlarning manfaatiga to'g'ri kelmaganimiz uchun yolg'iz tashlab o'tilgan. Hech bir insonning vatanimizda bo'layotgan fojialarga ko'ngil bo'lishga ro'y bo'lmayotgan, shunchalik xor, bechora ahvolda turayotgan biz Uyg'ur xalqidek bu kuchli qural duoga ehtiyojli yana bir xalq bo'lmasi kerak. Aziz qarindoshlar, bu muborak oylarda duo ijobat bo'ladigan saharlarda barcha ojiz mazlumlarning egisi mehribon Allohga duo qilishda piqsiqlik qilmayli. Alloh barliq go'zal duolarimizni qabul qilsin. Kelgendir nusret, Musulmanlar aziz bulgan aş ahiri, hemmisi rahmet, Rahmanımız razı bulgan aş.